İnna Allah yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fi'llezine amanu lehum azabun alimun fi'd-dunya ve'l-ahireh. Mu'min Müslümanlar arasında fahşını, buzukluğunu, yayışını isteyen kişilerde dünyada harlik, ahirette ağır azab var. Fahş, buzuk narsalar kep kalsa tarqatmayın. Hatta şu adamlar beparvoq bo'ladi. Ana kecha kuni men ko'zim tushib qoldi. Bir domlani qo'yib qo'yibdi. Hozir mana biz hozir gapirdik-ku ba'zi bir behayolik haqida. Shu ba'zi bir beparosatlar bor. Shu gapni yoniga bitta behayon rasmini qo'yib qo'yadi. Shu odamni shunday qilib jalb qiladimi? Odamni jalb qilish uchun kiyimsiz odam bo'lish shart ekan. U bizni nihoyatda hayodan tamom nargi qirg'oq qo'yib ketganimizdan bu. Birov sizga behayo rasmni jo'natgan uyatish kerak. Musulmon odam musulmonga behayo rasmni jo'natgan uyatish kerak. Uni imomning oldiga qo'yib, suratini qo'yib chiqaradimi shuna qilib? Men o'zim bir domlaning mavizalarini ko'ryapsam, domlaning mavizalarining orasida bitta mavzu kelyapti. Nima haqida gapirgani kim bilmadim, hozir eslolmadim. Yoniga yarim yalang'och ayolning suratini qo'yib qo'yibdi domla bilan birga. Qo'yib bersangiz aroni ham qo'yib qo'yibdi. Aro harom desangiz aroni qo'yib qo'yadi yoningizga. Butga sig'ma desangiz but rasmini chiqarib qo'yadi. Ey baraka topib ko'r, but, aroq, behayo degan gapni hamma tushunadi, uni rasmini ko'rish shart emas. Shu ham ishmi? Shu bu aqlli odamning ishi emas bu. Endi xo'p, u ahmoq ekan. U bitta ahmoq ekan. Uni ko'rayotganlar 500 mingta. Ular eslik bo'ladimi endi ular? Tarqatayotganlar yana necha 10 mingta. Bu qanaqa gap bo'ldi? Muhtaram azizlar, hayo degan narsa bo'lish kerak. Uyating birovga siz rasmsiz, kiyimsiz yoki yarim yalang'och surati bor videoni, uni sarlavhasi nima bo'ladi uni? İçinde meviza buladın, başka mı yönetmek bunu mümkün mü? Yine bana şu fahş, bihaya narsalarını perde artıda yubarış var. Perde artıda. Bir yaman cancal buldu, körmesiz bu medide koyardı. Özüm namı bilen, o mesela haberini özü, paydalı haber olsa haberini özünü yazsın, surat gereğmez. Demek bana şu narsalar nimeden kep çıkardı? Tabii için. Bu kezalike yuhi ba'duhum li ba'din zukhrufal qawli ghurura. Allah Kur'an'da aytadi ki biz peygamberlerin yolunu tosadigan shunaqa fojir shayton odamlar ve insonlarni yaratib qo'yganmiz. Ular bir-biriga mana shunaqa narsalarni, jimjimador narsalarni vahiy qiladi. Qalbiga qulog'iga keltirib shipishtadi. Shuni qil, prasmotr ko'paradi, ko'payadi deydimi? Nima desa deydi. Nima desa deb sizni fahshga, buzuqqa boshlaydi. Ko'rmang ham, ko'rgan joyingizda chiqib keting, o'chiring. Undan keyin mana shu shunga o'xshash betartib ish qilayotgan odamlarni taniganlar tartibga chaqiringlar. Hatto biz mana islomimizda yigitlar o'shanaqa odamlar bilan bog'lanib yurib, mana masalan, hazrat mavizalari bor, aroq harom deb maviza qilgan bo'lsa, yoniga shishani qo'yib chiqarib yuborgan. Ayeti bir o'chirtirdik. Lekin hamma domlani ortidan buna qilib yura olmaydi odamlar. Lekin bilganlar qaytarish kerak. Uni o'rniga ilm, ma'rifat desa shoshadigan bo'laylik. Qachon shunaqa bo'lamiz biz? Bir yildan beri gapiraman shu gapni. Qachon ma'ruza, hadis, ilm, ma'rifat desa qachon shuni ulashadigan, qachon shunga qiziqadigan bo'lamiz? Qachon bo'lamiz? Biz mana hozirgacha ahvol shu. Qotillik, yana bir balo, battar ma'lumot bo'lsa hamma ulashib yotadi gruppalarga. Uni ichidagi rasm, ichidagi holatlar, ba'zilar hazil ma'nosidadir. Qani u behayolik yo'mi edi? Uni hisobga olish kerak. Behayolik bo'lsa hayosizlik bu nihoyatda yomon gunoh bu. Mabodo guruhingizga kelib qolsa o'chirib yuboring. Ko'rmang, tarqatmang. Shunga o'rganish kerak. O'sha blogerlar deysizmi, boshqalar deysizmi? Bular mahsulot taqdim qiluvchi odamlar. Bular iste'morchiga qarab mahsulot beraveradi. Biz o'shunaqa axlat iste'mol qilganimizdan ular bizga axlat taqdim qiladi.
Yo, noto'g'ri mi? Ular o'shaqa bemaza ishlar qilsa qaramasdan, yaxshi narsalar taqdim qilsa qo'lma-qo'l qilinchi, ular o'sha yaxshi ishni qiladi ular. O'zimiz yomon narsalarga nafsimizni kuyga kirib o'choganimizdan bizga mahsulot tayyorlab berayotganlar xuddi shuni siz bilan bizga taqdim qilyapti. Qars ich qo'ldan chiqadi deb shuni aytadi. Biz to'g'ri narsani iste'mol qilishga o'rganishimiz kerak. Hayoni ushlashimiz lozim. Uyda ham mana shuni ko'p aytgim keladi, uyda ham ota-onalar, aka-singillar hayo bilan bo'lish kerak. Bir-birlari bilan kiyimlarda ham, kiyinishda ham, munosabatlarda ham hayo. Hayo bo'lsin, ko'zingiz hayoda bo'lsin. Hayo bo'lsin, tilingiz hayoda bo'lsin, fahsh so'z so'zlamang. Ba'zi odamlar so'kinishni erkakchilik deb qo'yadi. Aynan erkakchilik. Hech ham erkakchilik emas. Behayolik u. Fahsh, buzuq narsani tilga olish behayolik. Rasululloh akram alayhissalotu vassalom behayo so'z so'zlamaganlar umuman. Aksincha behayo so'zga sal yaqin gap bo'lsa qaytarganlar. Ko'z hayoda, quloq hayoda, til hayoda, zihin hayoda bo'lsin. Ana shunda inshaalloh hayotimiz hayo ustiga quriladi va inshaalloh isloh bo'ladi.